Yashar hamon ajdodlarim. Стоп, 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 стоп. Buni, do'stlar, hozir umuman eshittirishda ilojisi yo'q, to'g'ri tushunasizlar. Xudo xohlasa, Bahodir akam O'zmir judayam ko'p hitlarni yaratgan inson, yaxshi taniysizlar. Hali "Zo'rini topib olay" degan qo'shig'ini egasi. Samandar ukam O'zbekistondagi eng zo'r качественный kliplarda suratga olgan ukam bo'ladilar. Xudo xohlasa, номер один desak ham bo'laveradi. Uchalamiz birga bo'lib, mana shu O'zbekiston vatanimiz uchun, mana shu именно jangga chiqishim uchun maxsus kuylabdilar, aka. Judayam zo'r chiqibdi, judayam xursand bo'ldim, aka. Xudo xohlasa, sizlar ham tez kunda to'liq formatda eshitasizlar. Ukam O'zmir aka, man uchalamiz bir bo'lib klipi bilan birgalikda sizlarga hadya qilamiz, xudo xohlasa. Faqatgina sizlardan shu layk bosib, kommentariyalarda qo'llab-quvvatlab tursalar ham bo'ldi. Hayajonimdan, qo'shiq zo'r chiqqanidan gaplar ham kelishmay qolyapti. O'zbekiston doim olg'a, biz birgamiz, bitta kuchimiz.